Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. Elektr energetikasi ishlab chiqarish bo'yicha 9 oylik ko'rsatkichlar haqida Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati rahbari Muhammadjon Bekmuhammedov intervyusi. Mamlakatimizda elektr energiyasi İşler çıkarışının asosiy kısmı Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati zimmasiga to'g'ri kelmoqda. Bunda ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasida mazkur korxonalarning ulushi qariyb 80% tashkil qiladi. 2022 yilning o'tgan 9 oy davomida Issiqlik elektr stansiyalari tomonidan jami 39.9 milliard kilovatt soat elektr energiyasi o'rniga 41.2 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarilib, bu reja ko'rsatkichi 103.1% ga bajarildi. Issiqlik energiyasi ishlab chiqarilishi esa 3.5 million gigakaloriya o'rniga 3.7 million gigakaloriyani tashkil etib, reja ko'rsatkichi 103.4% ga bajarildi. O'tgan davrda jami mahsulot ishlab chiqarish hajmi 13.2 trillion so'mni tashkil etib, reja ko'rsatkichi 104.8% ni tashkil qildi. Investitsiya dasturiga asosan 5ta yirik loyihalar doirasida 57.9 million AQSh dollari o'zlashtirilib, reja ko'rsatkichi 112.6% ni tashkil etdi. Mahalliylashtirish loyihalari doirasida 23.8 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Bunda reja 128.6% ga bajarilishiga erishildi. Import hajmi o'tgan davrda 13.3 million AQSh dollariga qisqartirilib, reja ko'rsatkichi 109.8% ni tashkil etdi. Mahsulot tannarxi o'tgan 9 oy davomida 796.4 milliard so'mga pasaytirildi. Bunda reja ko'rsatkichi 100.3% ga bajarilishiga erishildi. Ayni paytda aholi iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini 2022-2023 yillar kuz-qish mavsumida sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Jamiyat korxonalari tomonidan mavsum davomida 31.7 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tegishli soha mas'ullari ishtirokida gender tengligi va ayollar tadbirkorligi mavzusida ochiq muloqot o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligi Ellikqal'a, Beruniy va To'rtko'l tumanlarida xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirish, gender tengligini ta'minlash va ayollar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash masalalariga bag'ishlangan seminar-trening o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Senat topshirig'iga asosan hududlarda chiqib, joylarga chiqib, ayollar bilan uchrashuvlar tashkil etish, unda davlatimiz rahbari tomonidan belgilangan hamda qabul qilingan me'yoriy hujjatlar, aynan ayollar uchun, ayol tadbirkorlar uchun qabul qilingan imtiyozlar, shular haqida ma'lumotlarni berish hamda ko'proq tadbirkor ayollarni shu jarayonlar bilan tanishtirish maqsadida bugun yig'ilish o'tkazildi. Unda tadbirkor ayollar, shuningdek nogironligi bo'lgan tadbirkor ayollar ham ishtirok etishdi. Undan tashqari ular uchun yaratilgan malaka oshirish kurslarini ham to'g'risida ham ma'lumot berib o'tildi. Ularga motivatsion trening ham tashkil etildi. Treninglarni, uchrashuvlarni tashkil etishdan maqsad aynan ayol tadbirkorlar uchun yaratilgan imtiyozlar shart-sharoitlar bilan tanishtirish. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Moliya vaziri o'rinbosari, xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirish, gender tenglik va oila masalalari bo'yicha Respublika komissiyasi a'zosi Gulnora Rahima ishtirok etib, mamlakatimizda gender tengligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan amaliy harakatlar, shuningdek, ayollar tadbirkorligini rivojlantirish uchun yaratilgan imkoniyatlar, qo'llanilayotgan soliq imtiyozlari, ajratilayotgan subsidiya va kreditlar xususida atroflicha ma'lumot berib o'tdi. Shundan so'ng tadbirkor ayollar so'zga chiqib, davlatimizda xotin-qizlar
tadbirkorligini rivojlantirishga qaratilgan e'tibordan mamnun ekanliklarini ta'kidlashib, o'z faoliyatlarini kengaytirishga qaratilgan rejalari bilan o'rtoqlashdi. Yig'ilish samimiy suhbat tarzida davom etib, Gulnora Rahimova Qoraqalpog'iston Respublikasi Moliya va Xazinachilik bo'limlari hamda byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasida faoliyat olib borayotgan ayollar bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Tadbir so'ngida xalqaro toifadagi biznes murabbiy Javlon Machanov tomonidan oliy maqsadlar strategiyasi mavzusida trening tashkil etildi. Davlat tiliga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbirlar joylarda davom qilmoqda. Mavzuni Beruniy tumani misolida davom qildiramiz. O'zbek tilimizni ulug'lovchi tadbirlar umumta'lim maktablarda hali hanuz davom qilmoqda. Shu jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 48-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida Qadring baland bo'lsin ona tilim mavzusida tadbirlar tashkil qilindi va ochiq darslar o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani xalq ta'limiga qarashli chet tili fanlariga ixtisoslashtirilgan 48-chi maktabda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan katta ona tilim jonu dilim mavzusida tadbir bo'lib o'tmoqda. Mana hozir tadbirdan guvohi bo'lib turibsiz. Endi albatta bu ona tilimizning asoschisi bo'lgan Alisher Navoiysiz tasavvur qilish juda qiyin. Sababi Şeriat mülkünün sultanı Özbek dilinin esası Alisher Navoiy deb bilemiz. Sebebi Alisher Navoiy ana şu Özbek dilini juda boy ekanligini o'zining büyük eserleri bilen ispatlab bergan. Navoiydan keyin ise hiç qanday bir büyük insan ana şu Xamsa eserini hiç kim devam ettira olmagan. O'tmishi bor tarixga boy Navoiydan olgan chiroy bu tarixdan qolgandir. Ona tilim a'lo tilim. Ona tiliga bag'ishlab Zakovat O'zbek tili mening nigohimda intellektual musobaqasi ham bo'lib o'tdi. Unda tumanda o'tkazilgan Zakovat intellektual musobaqasida faxrli birinchi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkazilgan final bosqichida ishtirok etib qaytgan Everest Zakovatchilar guruhi ishtirokchilari ham faol qatnashdilar. So'ngra o'qituvchi va o'quvchilar hamkorligida til bayramiga bag'ishlangan kecha davom etdi. Tadbirni maktab direktori Boymurod Muxtorov ochib berdi. Shundan so'ng maktabning iqtidorli va talabchan o'quvchilari til bayramiga bag'ishlangan she'rlar, maqollar, g'azallar, qo'shiqlar va sahna ko'rinishlarini namoyish etdilar. O'zbek tililar holimizni qon kuzatdi yassiviylar. Topganimiz xandalakdek. Tilim, tilim, ona tilim. Kechir meni, ona tilim. Tilga e'tiborsiz, elga e'tiborsiz. Bir og'iz shirin so'z bitkazar ming qalbning yarasin. Tadbirga Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi Beruniy tuman bo'linmasi rahbari Pardagul Razakova, Beruniy ta'lim va fan xodimlari kasaba uyushmasi tuman bo'linmasi raisi Baxtiyor Matyakubov, tuman boshlang'ich sinflar va o'zbek tili va adabiyoti metodisti Tarbiya Azimbayevalar tadbir mehmoni bo'lishdi. Tadbir so'ngida g'olib bo'lgan zakovatchilar guruhiga va faol qatnashgan o'quvchilarga tuman kasaba uyushmasi tomonidan sovg'alar topshirildi. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Xayrobod qishlog'idagi ezgulik nurini taratib, odamlarning qalbiga chiroq nurini sochayotgan masjid saxovatpesha odamlar tomonidan qayta ta'mirlanib, ayrim qismi yangidan qurilmoqda. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Xayrobod qishlog'ida joylashgan Abul Qosim bobo jami masjidining ayrim qismi saxovatpesha insonlar tomonidan yangidan qurilib, tez fursatlarda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilmoqda. Qosim bobo jami masjidi tumandagi eng katta masjidlardan bittasi hisoblanadi. Masjidda 5 vaqt namoz o'qiladi. Bomdod namozida salkam 50ga yaqin, peshin namozida 40ga yaqin, asr namozi, shom namozi, xufton namozlarida hamisha jamoat bilan birgalikda namoz o'qiymiz. Abul Qosim bobo jami masjidida mana homiylarimiz tomonidan qurilmoqda. Kamoliddin Palvonov tomonidan, Mirjalol Abdullayev tomonidan, Dilshod tomonidan, Murodbek tomonidan shu elatimizning eng yaxshi, eng saxovatli kishilar tomonidan qurilmoqda. Quruvchilarimiz,
kömekçiler, hamile kette yardım verip durdu. Yakınlar hamile kılayıp durgan, berçe minnen min merte rahmet etmemiz. Kurup durganın gizdik, yenge bina kadroslap, yontomaları ve binanın içki kısmı hazırda ustalar tomonidan ta'mirlanmoqda. Sidqidildan hayırlı işini tez orada yakunlab, foydalanishga topshirish uchun ustalar ham mahkam bel bog'lab, tinim bilmay mehnat qilishmoqda. Masjidga kelayotgan insonlar esa ta'mirlanayotgan binoni ko'rib, hayırlı ishni boshlagan. Sahovatpesh insonlarga o'z minnatdorchiligini bildirishmoqda. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Rahmatulloh Matyoqubov, TT telekanal uchun Xayroboddan maxsus. To'rtko'l tumani oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi tomonidan Zoom konferensiya aloqasi orqali o'quv seminari o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida Oila va Xotin-qizlar Davlat Qo'mitasi tomonidan butun respublika hududlari xotin-qizlar bo'limi boshliqlari va xotin-qizlar faollari ishtirokida Zoom konferensiya aloqasi orqali o'quv seminari bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasining prezidentining 2022 yil 29-iyundagi 300-chi sonli qaroriga asosan mahallalardagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni o'rganish va ulardagi xotin-qizlarni kasb hunarga o'qitish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan bugun 28 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Zulayho Mahkamova huzurida Zoom majlisi yig'ilishi bo'lib o'tyapti. Oilalardagi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini aniqlash va ularga manzilli yordamlarni ko'rsatish vazifalari hamda ularni har biriga alohida yordamlarni ko'rsatish, tegishli tashkilotlarga bularni yo'naltirish vazifalari ham yuklatilgan va bularni rejasini ishlab chiqish. Rejasi asosida xotin-qizlar faollarini oilalarda ko'rsatilgan yordamlar yuzasidan monitoring o'tkazib boriladi. Ya'ni bu qarorda yana mahallada ijtimoiy xizmat modeli yaratilib, modelga biz xotin-qizlar faollari har bir oiladagi o'rganilgan ijtimoiy ahvoldan kelib chiqib, muammolarni kiritib borish va ularni ijrosini ta'minlashni nazorat qilib boramiz. Ushbu o'quv seminarda xotin-qizlar faollarining bugungi kundagi ahamiyat berishi kerak bo'lgan muammolar, oilalar bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlash, oiladagi zo'ravonlik, bolalarga ko'rsatiladigan zo'ravonliklar, ta'lim va fan sohasidagi muammolar haqida so'z yuritildi. Muammolar va ularni aniqlash, tegishlicha hal qilish hamda xotin-qizlar faollarining ko'rib chiqishi kerak bo'lgan masalalar haqida ma'ruzalar qilindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida sportning karate turidan Beruniy tuman hokimi Oltin Kamar uchun musobaqa bo'lib o'tdi. Yoshlar o'rtasida sportni rivojlantirish, bu orqali sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish borasida mamlakatimizda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Sportga berilayotgan e'tibor sabab sportchilarimiz jahon arenalarida yuqori o'rinlarni egallab kelishmoqda. Sportning karate turidan Beruniy tumani hokimi Oltin Kamar uchun musobaqa tashkil etilib, unda Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlari va Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatining sportchilari ishtirok etishdi. Buna Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida katta bir bayram desek ham bo'ladi. Beruniy tumani hokimi Oltin Kamari musobaqamizni boshlab oldi, xudo xolasa. Bu musobaqamizda viloyatlardan, ko'plagan viloyatlardan, tumanlardan eng yaxshi saralar sportchilar kelishgan. Bugungi birinchi kuni 6 yoshdan 14 yoshgacha xudo xolasa. Ertangi kunimiz 14 yoshdan yuqori bo'lgan sportchilar qatnashadi. Asosiy bahslar kamariga bo'ladigan bahslar tushdan keyin boshlanadi xudo xolasa. Hozir mana sportga ko'plagan sharoitlar yaratib berilmoqda. Bu hammasi yurtboshimizning sportga bergan e'tibori deb bilamiz. Musobaqada 6 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan o'g'il va qiz bolalar o'rtasida murosasiz janglar bo'lib o'tdi. Beruniy tumanida lider karate klub jamoasi va tuman sport bo'limi bilan hamkorlikda tashkil etilgan sport musobaqasida Beruniy tuman hokimi Atabek Saparbayev va sektor rahbarlari ham ishtirok etishdi. Shaharlardan kelgan sportchi yoshlarimiz sportni aynan karate klubida deb turib bo'yicha
ortaklık uçuşu desegen olaydı, uçuşu ötkezildi. Umum jamoa hisobida Nukus shahri 1-o'rinni, Beruniy tumani 2-o'rinni va Xorazm viloyati bilan To'rtko'l tumani jamoalari 3-o'rinni qo'lga kiritdi. Sport musobaqasida g'olib bo'lgan jamoalarni Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev munosib tabrikladi va esdalik sovg'alarini topshirdi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.